Yahudiya sahrosi Iordan daryosi bilan uchrashgan joyda falastinlik badaviylar jamoasi yashaydi. Arab al-Melihat nomli bu qishloq abadiy ko'rinadi. Ammo g'azo urushi larzalari bu yerga ham yetib kelib, bu jamoa hayotiga ham tajovuz qilyapti. Atigi bir oiladan tashkil topgan bu qishloq yahudiy kelgindilarning noqonuniy mavzisidan bir necha daqiqa masofada. Ular bir necha tun avval kirib kelishganida 23 yashar Muntassar ularni videoga oldi. Unga ko'ra, kelgindilar ularni echkilarni o'g'irlashda nohaq ayblashgan. Politsiya ust boshidagi bittasi miltig'ini o'qlagan. Ular endi o'lamiz deb o'ylashgan. U amakimga qarata o't ochayotgandi. Men yugurib borib qarshilik ko'rsatdim. Bir-birimizni itarib qichqirayotganlarimizni videoga oldim. Keyin yana 20 ta kelgindilar kelishdi. Ular bu safar o'z hayotlarini Xudoga topshirganlar. Isroil politsiyasi va armiya esa kelgindilarni himoya qiladi. Bu hodisa yana takrorlanishi mumkin. G'azo urushidan oldin 2-3 kelgindi qo'y o'g'irlashi mumkin edi. Endi 20 tasida avtomat bor. Bu oila kelgindilar ularni bu yerdan siqib chiqarishga urinayotgani va Isroil hukumati ularni qurollantirayotganiga ishonadi. G'arbiy sohil bo'ylab 3 kun safar qilgan bo'lsam, falastinliklar qayta-qayta g'azo urushidan beri yahudiy kelgindilar yaxshiroq qurollanib olganini aytishdi. Al-Halil shahri janubidagi Susiyada bizni askarlar tekshiradi. Biri hamkasbimga falastinliklar oldiga borgani uchun sotqin ekanini aytdi. Ular bizni tasvirga olishdi, lekin sal narroqda bo'layotgan voqealarga qiziqishmadi. Faollarga ko'ra, Hirbet Zanuta qishlog'i tekislab tashlangan. Qurolli yahudiy kelgindilarning tinimsiz tahdidlari ortidan Zanutaning 200 kishilik Falastin aholisi chiqib ketgan. Britaniya moliyalashga yordamlashgan maktab buzib tashlangan. Bu loyiha majburiy ko'chirilish xavfi ostidagi falastinliklarga yordam deya nomlangandi. Faollarga ko'ra, kelgindilar falastinliklar qaytmasligi uchun shunday qilishgan. Kimdir yahudiy Davud yulduzlarini chizgan. Kelgindilar lideri biz bilan intervyuni bekor qildi. Politsiya esa shikoyatni hali kutayotganini aytadi. Aslida Zanutalik falastinliklar Isroil Oliy sudiga ham chiqishgan. Biz Zanutaga hozirda bosqinchilikka qarshi kurashadigan sobiq Isroil maxsus kuchlari askari bilan bordik. Ular Falastin qishloqlarini tekislab, falastinlik fermerlarni do'pposlashyapti va zaytunlarni o'g'irlashyapti. Ular falastinliklarga qarshi 3-chi sharqiy frontni ochmoqchi, g'arbiy sohilda. Ular mana shu yerni, falastinliklardan xoli yerni istaydilar. Palestinians see all this and the rest of the settler violence on the West Bank. Falastinliklar g'arbiy sohildagi bu voqealar va boshqa kelgindilar zo'ravonligi ular qo'rqgan narsani tasdiqlayotganini aytishadi. U ham bo'lsa, Isroil hukumati va kelgindilar orasida g'azo urushi kabi yirik inqirozdan foydalanib, o'z maqsadlariga erishishga urinayotgan kuchli doiralar bor. Al-Halil janubida falastinliklar yerni omoch bilan ag'daryapti. Chunki yahudiy kelgindilar ularning traktorlarini o'g'irlashlari yo buzishlarini aytib tahdid qilishgan. Ikki tomon ham o'ziniki deb bilgan yerda arablar va yahudiylar har bir tuproq zarrasi uchun bir asr avval urushishni boshlashgan. Bu yerda shu urush hanuz davom etyapti. Har bir toshloq dalada